Salam aleyküm hürmetli Gold Dünya abunəçiləri. Bugün mənim kursdaşım, balalıqdan birgə öskən Zoram gəldi. Zoramı Xivalı bala 103 dənə Spark maşını var. Maşın, nə 301 dənə uzur adaş getdim, geç oldu çıxardığından. 301 dənə Spark maşını var. Spark maşını satıladı. Baxası 60 milyon som. 60 milyon soma sizlər neçə Spark alasınız, indi mən danışdıq çıxamam xuda xalasa. Motor tarafını doğru açıp veremiz. Moyken buttuğan yok, başkan buttuğan. Doğru moment joyında. Mashinamizni holati o'rtacha o'xshaydi. Aytdik, no kamisi bor yan tarafda. Motorda kamisi yok. Motor remont. Avtol yetibmi, yemindikmi? Yok. Bu gram avtol yemaydi. Gram avtol yemaydi. Akkumulyator nechi? Akkumulyator ham zakon. Sotchimi akkumulyatori? O'zi filtr ham masalan almashtirib qarab berasan axir. Ha, kilometr yurgan ha. Avtol almashladim. Hozir 100 kilometr yurdim. Avtol almashladim. Avtol almashgandan keyin 100 kilometr yurdi. Avtolni almashlash shart emas unda. Mashinani kamisi bor, nerida fitnesi bor, nerida udari bor. Boshqa ish yozdim. Ish o'rnida ozgina ekan fitna bor, ozgina ekan. Vakuumlik, ha. Keyin imunda stokida bor ekan. Ozgina. Sizlar plyus taraf balon нормальный. Kuzakgacha boradi, qishdan o'tirsangiz ham bo'ladi. Ozroq davlat ishida ishini olmasangiz kamaysizlar. Orqa tarafini kimga ko'rsatib beradi? Farlari o'zgargan, farlarni yoqib ko'rsatib beraman shu momentida. Farlari o'zgargan. Orqalaringizdan kim ekanmi deb qarab qolaveradi. Tonirovka urilgan, mana shu yo'l mindiribdi, shuning uchun gul mindiribdi. 5000 ni bir karcha aytib bersangiz ham mashina gul bo'ladi. Salon qismidan kelamiz. Salon qismida nima bor? Сиденье чехол lar bor. Hop, yan tarafında magnitofon o'ziniki turibdi. Рычаг bor. O'zini заводской holatida turibdi. Bu Atari bir dona bor qo'yilgan. Qo'shimcha bir dona bor qo'yilib turibdi. Keyin bunda ne bor ekan? No, bu videoregistrator. Videoregistratorimiz bor ekan. Mashinamiz mexanik. Seslari yomon emas. Yana salon qismi. 4 aynam 4 aynam polni chiqib tushib turibdi. Ey, abi Spark'tan yazılar yanam yanmıyor mu? E bunda Spark'tan yazılar yanam yanmıyor mu? Uzatib berish kerakmi ama? Yanadi, ha? Ishlasin yanadi u. Bu ham yanadi ekan. Mashinamiz bahosi 60 million so'm. Undan ham tushib beramiz. Agarda sizlarda Dammaz mashin bo'ladigan bo'lsa, 2024-2025 yil Dammaz mashin bo'ladigan bo'lsa, ustuna pul berib Dammaz mashin olamiz, to'g'rimi Asadbek? Xo'p. Buni yil nechadi? 2011 yil 230 ming kilometr yurgan. Mashin bir marta motori remont bo'lgan. Keyin agarda mashinani oladigan bo'lsangizlar, odam o'tirishga bilasizlar ko'p pul chiqib ketadi. Unday bo'lmaydi. Davinnis berib haydasangizlar ham, davinnis olib haydasangizlar ham bo'ladi. Davinnis bilan ya'ni qancha so'm? 700 ming so'mmi? 700 ming so'm bilan pul, ha, generalni olib haydab beraverasizlar. Yetdi, xudo xohlasa, sizlar ravo ko'rdim. Bilasizlar, sizlarga zo'r va ravo ko'raman. Mashinani bir mo'y yetish kerak bo'ldi, boshqa kamisi yo'q. Endi jo'ram sal yana ziqnaroq постоянно yuvib netib bilmaydi. Endi yog'ingarchilik bor debdi, погода ni haftalikni ko'radida, shunday palashtiradi. Yettasa.